Европада табий газ нархы бу ел эң юқары дәрәҗәгә йетте ва һәр 1 мегаватт саат өчен 44,132 евроны тәшкил итмәкте. Германия хөкүмәте ва партияләре мөддәтдән алдынгы сайлаулар санасын келишеп алдылар. Сиясәт тәдбир киләсе елның 23 февральда булып үтәде. Шу ва башка хәбәрләр тәфсилаты набатыга лафхада. Европада декабр ойдаги фьючерслер асосида табий газ нархи ҳар 1 мегаватт соат учун 44,132 евроны ташкил этиб, йиллик ҳисобда энг юқори кўрсаткичга етди. Мутахассисларнинг фикрича, мазкур ўсиш совуқ мавсумда ҳароратнинг пасайиши ва қайта тиклануvchi энергия манбаларидан олинадиган электр энергияси етишмовчилиги туфайли табий газга бўлган талабнинг ошиши билан боғлиқ. Европа минтақасида зангёри олов омборлари ҳозир 93,4%га тўлгани айтилмоқда. Табий газ ва энергетика бозори таҳлилчиларининг таъкидлашича, йил охирига қадар бозор фаолияти ta'sir etuvchi asosiy omil bu hozirda bashorat qilish mushkul bo'lib turgan ob-havo sharoiti bo'ladi. Bunday vaziyatda ko'rsatkichlar o'sishi davom etishi kutilmoqda. Germaniya ommaviy axborot vositalari ma'lumotiga ko'ra, mamlakatda muddatidan oldin o'tkaziladigan saylovlar sanasi e'lon qilindi. Ma'lum bo'lishicha, Germaniyada hukumat tarqatib yuborilganidan so'ng, Sotsial-demokratik partiya, Yashillar va asosiy muxolifat partiyalar mazkur siyosiy tadbirni 2025 yilning 23 fevralida o'tkazishga kelishib olgan. Biroq bu masala bo'yicha yakuniy qarorni Germaniya prezidenti Frank-Walter Steinmeier qabul qiladi. Mamlakatda erta saylovlarni o'tkazish borasida avvalo Germaniya kansleri federal majlisdan ishonch votumini qo'lga kiritdi. Kerak. Agar Bundeskansler buni amalga oshira olmasa, davlat rahbari 21 kun ichida parlamentni tarqatib yuborishi hamda 60 kun ichida saylovlar o'tkazishi lozim bo'ladi. Italiyaning sobiq milliy aviatashuvchisi Alitalia jamoaviy ishdan bo'shatish jarayonlarini boshlab yubordi. Kasab uyushmalariga 2059 nafar ish o'rnini qisqartirish haqida xabar berilgan. Mazkur qaror bankrotga uchragan aviakompaniyaga tegishli sho'ba korxona ITA Airways'ning Lufthansa bilan birlashish rejalari barbod bo'lishi bilan bir vaqtda qabul qilindi. Mahalliy ommaviy axborot vositalari xabarga ko'ra, ayni masalada kelishmovchiliklarning yuzaga kelishi bevosita mamlakat iqtisodiyot vazirligining qarori bilan bog'liq. Gap shundaki, Lufthansa aviakompaniyasining ITA'ga tegishli aksiyalar narxini 41% ga o'zgartirish borasidagi taklifi rad etilgach, muzokaralar boshi berk ko'chaga kirib qolgan.